Assalomu alaykum avtobozor obunachilari. Bugun sizlar uchun Namangan mashina bozoridan juda bir chiroyli video tayyorlashga harakat qildik. Videolarimizda juda ko'p mashinalarni sumka qildik do'stlar. Bir qism videoyimizga imkon qadar Namangan mashina bozoriga chiqqan barcha turdagi mashinalarni sig'dirishga harakat qildik. Ulardan do'stlar o'sha Malibu 1larni har xildan o'sha 3-4 xil Malibu 1, Captiva'lar, Captiva'ni sizlar so'raganda 2012-dan ham, 13-dan ham hamda Cobalt Gentra'larni o'sha yangisidan yurmagan saqlanganlaridan yoki arzonroq variantidan ham sumka qildik. Nexia 2ni ham bir saqlangan, bir yaxshi holatdagilaridan sumka qilganmiz. Nexia 3lar bor videolarimizda. Qo'yingki Namangan mashina bozoriga chiqqan barcha turdagi mashinalarni e'tiborlaringizga havola etdik. Marhamat videolarimizni o'tkazmasdan oxirigacha ko'ringlar. Bitta-bittadan like'ni bosib, fikr va mulohazalarni kommentariyaga yozib qoldiringlar. Do'stlar, kanalimizga hali ham obuna bo'lmagan bo'lsangiz, o'ng tomondagi qizil pastasi tugmasini bosib, qo'ng'iroqchani yoqib qo'yish esingizdan chiqmasin. Assalomu alaykum, Sog'sog' internet magazinida narxlar yana ham arzonladi. Miloxstol 800 rubldan sotyapmiz. Saminlar semirtiradigan 800 rubldan sotyapmiz. Ozdiradiganlar 4 xil 1.5 ming rubldan boshlanadi. Protein gainerlar 1.5 ming rubldan boshlanadi. O'zbekistonda ishlardik hozirgacha. Tojikistonda ochildi. Qirg'izistonda ochildi. Qozog'istonda ochildi. Rossiyada o'zi oldindan bor, Turkiyada oldindan bor. Elektronli joy namozlar, elektronli Qur'on kitobi, ruchkali Qur'on kitobi. Butunning ichida Qur'on kitobi bor, elektronli Qur'on kitobi ham bo'ladi, tasbihlari bo'ladi, zamzam suvlari, joy namozlari ham juda kassinli. Ota-onangizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, biz o'zimiz olib borib, chiroyli qilib, sizning nomingizdan tabriklab qo'yamiz. Bu bormikin, yo'qmikin deb ikkilanib o'tirmang. Bizga aloqaga chiqib, mana shundan kerak deng, biz topib beramiz. 150 xildan ortiq dori-darmonlar, odam sog'ligi kerakli hamma narsamiz bor. Bevosita zakaz bersangiz bo'ladi. Assalomu alaykum, avtobozor obunachilari. Ko'pchilik bizdan Malibu Tracker shunga o'xshagan mashinalar so'raydi, Captiva'lar so'raydi. Norin mashina bozoridan birinchi sizlarga ko'rsatadigan mashinamiz Malibu 1 oppoq rangda 2013 yil ishlab chiqarilgan ekan. O'taramiz. Oppa. Mashinaning gazlari bor ekan, 3 pakelini ko'rib turganingizdek metan gazga qo'yilgan. Yurgan kilometri 83 ming deb aytayotibdi egalari, 83 ming degan ekan. Gaz qo'yib qo'ydim. Pozitsiyasi 2-chi pozitsiya. Kraskasini so'raganlar yo'q, faqat mana shu joyda petno bor ekan, qolgan joyi toza deb aytib o'tilyapti. Salon mashina 2-chi pozitsiya mexanik korobka lukligidan yuqoridalik. Hop, bu yerda mana 82 262 km yurgan media tizimi, mexanik korobkasi, gazin emulyatori va boshqa jihozlar, kredit qo'rsa ham bo'lgan, qolgan barcha detallar zavodsiz holatda. Nima qilingan? Nima chiqadi dedingiz? Avto bozor. Ortadan ko'rinishi. Gazini bilamiz, qani qanaqa. Mana 100 tali temir ekan, gazlar 100 tali, pollarga e'tibor berasiz, zapas balonlari yozuvlari bilan zavodskoy germetiklarda turibdi mashina. Bu degani o'sha nima deydi? Avtomobil bilan aloqada. Hozir buni narxini bilamiz, ma'qul kelsa aloqaga chiqamiz. Aka, narxi nechta bo'ladi? 15.5. 15.5 kelishiladi. Kelishamiz. Variant batareya bormi, faqat naqa sotasizmi? Naqdga. Naqdga sotiladi. Ma'lumot uchun necha raqamlarga telefon qilasiz? 99 li. 99 kod bilan 392 392 00 00 00 06 raqamlarga telefon qilishadi, batafsil ma'lumot olishadi. Albatta. Bermaganingizni aytib qo'ysak bo'ladi, bunchaga bermadi, buncha ko'rsa beradi. 14 naqqa berilmadimi? Ustiga qo'shganiga beriladi. Beriladi. Bozoringiz bo'lsa. Istirali do'stlar, 14 ming naqqa berilmadi, qo'shasiz, mana shu oppoq Malibu 1ni olasiz. 2013 yil ishlab chiqarilgan, kraskasi petno bor, qolgan joy toza. Cobalt so'raganlarga 2019 yil ishlab chiqarilgan Cobalt 19 yilda oxirida ishlab chiqarilgan ekan. Xo'p, oldiga nikellar yopishtirib qo'yilgan, tumaniylarga ham nikellar yopishtirilgan va anaqa diskalar taqib qo'yilgan ekanda. Nech pullik diska bu, qimmat? Balonni bilan 600 dollar. Germanski bo'ldi. Balon bilan 600 dollar. Bir kapli shunaqami? 205ga 60 16 raz 50. 16 da mashina qilinmaydimi? Gaz bor. Ana yog'ingarchilik kunlarda loy poy sachmaydimi 16 da? Metan gazlar bor. 42 ming probeyda. Kraskasi qayerlarda? Kraska qayerlarda? Ana shu yerda. Petno? Qolgan yo'q, ha. Qolgan joy toza. Ichiga o'tmagan deyapti, tekshirib olmadi. Yurgani mana 42 ming km ekan. Bu yerda media tizim, konditsioner bor, 2-chi pozitsiya, bu gaz demulyatori. Xo'p, oyoqdagi qoplama tashlangan, qilingan, zavod ko'chi holda. Quyi barcha joylari zavodga holat. Hozir buning narxini bilamiz.
ma'qul kelsa egalariga aloqaga chiqasizlar. Xo'p, yo'q odamlar ko'rinishi. Te pasport ham 19 mi bunda? 19. 20 bo'lmagan ekanda. Narxi necha pul? Narxi 11 ming. Ozgina kam. 11 ming? Kamaytirib beramiz. Kelishilari kami bor. Xo'p, variant barter bormi? Faqat narxi sotiladimi? Faqat narxi. Ma'lumot uchun necha raqamli telefon qilasiz? 94 kod bilan 308 308 77 57 raqamlarga telefon qilasizlar. Qolgan biz aytmagan ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Bermaganingizni bilib qo'ysa bo'ladimi? Necha pulga beramiz bugun? 1600 ga sotildim, qaytarib keldim, pulni qilib beraman. Ha, demak 1600 ga sotilgan baholashib, demak, nima deydi, nasiyasini qilib bera olmadi vaqtida, keyin mashina qaytarib olindi. 1600 yana narxlanganiga beriladi. Beriladi. Nasiyasiz. Nasiyasiz. 10.5 ga ham berib yuboramiz. Agar naqd bo'lsa 10.5 ga ham beriladi. Shu do'stlar, qolgan ma'lumotlar telefon egalarini olasizlar. Avtobozorda Gentra'ning 2015 yilda ishlab chiqarilgani 146 ming. Yurganmi? 46 ming yurgan, kirasi toza. Gazlari bor ekan, metan gazlar qo'yilgan. Mashinaning pozitsiyasi birinchi pozitsiya bo'lishi kerak. Xo'p, balonlar, yumshoq balon ekan. Yaxshi holatda. Nima deydi? Yurar yana. Yaxshidan sal mindiroq. Xo'p, yurganda 146 ming mexanik korobka, gazining emulyatori, media tizimi, o'rindiqlari qizdi, ko'rib turganingizdek. O'rindiqlari qizdi. Orqada mashina o'tkazib yuboramanda, eshigini yopib turish uchun. Yustalik gazini ko'ryapsizlar, yustalik temir ekan. Tagida mana zapas bor, operator kulishlari. Hozir narxini bilamiz buni, ma'qul kelsa aloqaga chiqib o'rasizlar. Aka, narxi necha pul buni? 10 ming o'zi. Kelishilar yana. Kelishilar. Variant batareya bormi, faqat naqqa berasiz. Naqqa. Hech pul berilmayapti. Eng baland. Hali ajrim yaxshi bo'lmoqda. Bizga bahoga bormadi hali. Mashina ma'qul kelsa necha raqamlarga telefon qilasiz? 99. 99 kod bilan 324 97 76 raqamlarga telefon qilishadi, batafsil ma'lumot o'sha raqamdan olishadi. 10 minut beriladi. 15. Bozoringiz bo'lsin. Alo dedingiz, kirasi toza. Texnik holati yaxshi, motor xato bo'lib yaxshi. Minib ko'rib. Aha. Yo'qsa qo'ysan edi. O'rindiqlar qizdi, qo'shimcha opsiyaligidan. Kechmaysanmi? Nexia 3 so'raganlarga Namangan Norin mashina bozoridan 2020 yil ishlab chiqarilgan, kraskasi top-toza 50 ming yurgan deb aytib o'tilayotgan Nexia 3. Ko'rib turganingizdek, benzinda mashina, gaz qo'yilmagan ekan. Hamma yo'q, mana akkuratni chiroyli holda yuvib, tozalab chiroyli holatga keltirilgan. Kapiyangidek qilib. Balonlar ham mana o'sha 4-chi pozitsiyalarini diska baloni. Shinalar yaxshi, razmeri 15. Mashinaning o'zi ham 4-chi pozitsiya avtomat korobkaligidan. Xo'p, salon ko'rinishi yurgan 50 ming deb aytib o'tilyapti. Yo'qda mana Bluetooth media tizim, avtomatik korobkasi bari, qolgan barcha detallari o'zining zavodga holatda, faqat ko'rik solib qo'ygan oyoqtoyiga bo'ldi. Xo'p. Kraskasini to'g'ri deb aytib o'tishyapti. Xonalar bo'mbo'sh ko'rib turganingizdek, zapas balonlar yozuvlari bilan, bu yerda mana polon germetiklarni ko'ryapsizlar. Hammasi zapas ko'y. Yo'q, zapaslar tushmagan. Xo'p, deyarli yangi mashina bu. Narxi necha pul endi aka buni? 1200 so'raymiz. 1200 kami bor kelishilari. Mana. Faqat narxmi yo buni barter variant bo'ladimi? Mana narxdir. Narxga. Ma'lumot uchun necha raqamlarga telefon qilasiz? 93 kodi bilan 496 2383 raqamlarga telefon qilsangiz. Ha, 2386 ekan do'stlar. O'sha raqamlarga telefon qilsa, batafsil ma'lumotni egalaridan olasizlar. Hech pul berilmadi aka bu? 9200 ga berilmadi. 9200 ga ertalab savdosi bo'ldi, berilmadi. Demak, ustiga qo'shganga beriladi. Hujjatlarda muammo yo'q. So'ragan qilinadi. Ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Avtobozorda yana bir Gentra 2015 yilda ishlab chiqarilgan ekan, oppoq rangda, kraskasi top toza. Top toza tekshirib olinadi. Mm-hmm. Yurgan kilometri 90 ming. 90 ming. Xo'p, ikkinchi pasi dedingiz buni? Ha, ikkinchi pasi yevro. Yevro, o'sha o'rindiqlari qizildi. Korobka mexanika. Zapasga tushmagan. Zapasga tushmagan, 4 ta balon yangi.
Hop, gaz ham qo'yilmaganmi bunga? Gaz yo'q. O'sha 90 mingda ana benzinda yurganmi? Yo, olib kech qo'yilganmi? Aka, 90 ming kilometrda benzinda yurganmi yo kech olinganmi? Yo, yo, qo'yilmagan. Hop, hali gaz ko'rmagan gentler ekan bu do'stlar. Pozitsiyasi ko'rib turganingizdek. Hop, ikkinchi pozitsiya bu yola ko'ryapsizlar. Akvapremingdan ham bu yola mexanik korobka o'rindiqlari qiziydi. Zavat ko'chi qoldi. Pol, ko'rilar tashlab qo'ygan, polga qoplab bilan qilingan. Mana ko'ring. Hop, mana orqadan ko'rinishi 1:15. Qo'hamo bo'lish. Ko'ringlar. Savollar yozuvlar. Narxi necha bo'ldi aka buni? 10200 kam bor, kelishtirib beraman. 10200 kelishiladi. Variant batareya bormi yo faqat naqqa? Faqat naqqa sotiladi. Bu anu sensini dachalar qo'yilganmi? Qo'yilgan. Ishlamaydi. Ishladi. Ishlaydi. Demak ishlaydi. Xo'p, nomeringizni ayting olmasa. 33lik. 33 kod bilan 229 0999 raqamlari telefon qilishadi va tafsil ma'lumot o'sha raqamni olishadi. Bermagancha aytib qo'yli, bunchaga bermadi, bunchaga qo'ysa beradi. 9400 dollarga berilmadi, qo'shganga beriladi. Beriladi. Bozoringizga sanga. Captiva'lardan bo'lsin deganlarga Norim mashina bozoridan Captiva. Mana Norim mashina bozori ham rivojlanibdi, mamlaqa qimmat mashinalar ham ko'payib kirib qolibdi. Oldin kelganimizda kam bo'lardi, hozir bir muncha ko'p. Bizda Captiva 2011-yil ishlab chiqarilgan maloshniy rangda. Kraskasi bitta kapotda, petno uchida, qolgan joyi toza, tekshirib olinaveradi deyapti. Yurgani 90 ming. Xo'p, gazi bormi yo'qmi? Benzin. Benzinda mashina. 4 ta balon. 4 ta balon yangi, shu yerdan uzoqdan ham bilinib turibdi yangiligi. Nimasi? Nima deydi? 3 obyomli motor bu. 3 obyomli motor, o'sha 258 ot kuchligida. Xo'p, balon aytib o'tilgandek yangi. Kraskasi bitta petno kapot uchida, salon ko'ryapsizda, yaxshi mana. O'sha mini turgan joydan olib chiqilgan, korobkasi avtomat, o'rindiqlari qizishini bilasizlar, bularni o'zingiz 3D ko'rib olib qo'ygan mashinaga. Mashina benzinda ekan, gaz qo'yilmagan. Xo'p, ortadan ko'ramiz. Zapas balonlar joyida. Bu ikkita joynamoz va 3-chi qator o'rindig'i 2-1. Hammasi joy-joyida, chunki mashina benzinda. Aka, narxi necha pul? Narxi 13800. 13800 kelishlar. Dehqonchilikmi sizlarga? Dehqon egalaridan. Bermagansam aytib qo'yli aka. 12.5 naqqa berilmadi, qo'shganga beriladi. Ma'lumot uchun nomingizni aytib qo'ying. 97 kod bilan 252 66 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalaridan olinglar. 12.5 ga berilmadi, qo'shganga beriladi. Faqat naqqami yo bateri faqat bateri bor ekan, variant yo'q ekan. Ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. 12.5 ga berilmayapti. Do'stlar, videolarim sifat uchun to'g'risi oldindan uzr so'rab qolaman. Bir muncha sifatsiz qilyapti. Bu yoqda Shavkat aka gapiryapti radio zalda. Bu yoqda odamlar ko'p. Bozor tor, nor mashina bozori juda kichkina bozor bo'lganligi uchun aylanib syomka qilish qiyin. Sababi mashinalar bir-biriga juda yaqin joylashgan hamda odam ko'p. O'shaning uchun videolarimiz sifati uchun oldindan uzr so'rab qolamiz. Cobaltni avtomatik korobkasi 2021-yil ishlab chiqarilgan ekan. O'sha ko'rinishdan ham bilib turibsizlar. 2021 10000 km yurgan, kraska top-toza, texnik holatlari yaxshi, deyarli yangi mashina. O, qizidimi? Qizdirib ko'rdinglarmi? Nimasi, motorlari mana ko'ryapsizlar, 10000 yurgan mashina, ya deyarli yangi, no benzinda, gaz qo'yilmagan. Kraska top-toza. 4-chi pozitsiya avtomat korobkaligida. Balonlar ham mana shu yangi, shu zavodskoy 4-chi. Ha, 4-chi pozitsiya, diska balonlar yurgani mana 10352 km yurgan. Media tizimda bilasizlar, bularda bulut bo'ladi, o'rindiqlar qiziydi. Avtomat korobkasi mana bu yerda ko'ringan bo'lsa. Ha, 4-chi bu qo'shimcha opsiyaligi. Nima deysiz? O'rindiqlar ko'tarilib tushadi. I mana shu rullar mana bularga yaxshi ko'tarilib tushadi. Tablo darasotini aytaman aytmaydimi? Tablo darasotini aytaman aytmaydimi? Aytadi. Orqadan ko'rinishi. Mana aytib o'tganimizda deyarli yangi mashina.
Narxi 10200 mi? 12000. 12200 kelishlari. 22000. 12200 kami bor kelishlari. Ma'lumot uchun necha raqamlarga telefon qilsin? 93. 93 kodi bilan? 496. 496. 2380. 23 86 raqamlarga telefon qilishadi, batafsil ma'lumot o'sha raqamda olishadi. Hech bo'lmasa bo'lsa savdosi buni. Hali bo'lmadi. Hali savdosi bo'lmadi. Ma'qul kelsa telefon qilib yuborsin. Mashinasi kelishiladi. Variant batareya yo'q dedingizmi? Yo'q, bo'lmadi. Bo'lmadi. Avtobozorda 2016 yil ishlab chiqarilgan Gentra GK2 rangda. Kraskasi qanaqa? Kraskasi krilon uchi bilan kapotda juda bor. Ikkita derazalab yetmi? Qolgan joy toza. Gazlari bor. Ustel temir gazi bor. Ponni shumka. Mashina ponni shumka qilingan. Balon yangi ekan. 4 ta balon yangi. Pultori bor ekan. Birinchi pays yurgani qancha dedingiz? Yurgan 97 ming yurgan, tomlarga chali kontrol. Aha, 97 ming yurgan, balonlar aytib o'tganimiz, yangi yumshoq balon, imejiker pulti bor. Kraskani o'sha 2 ta detalda petno olgan. Pozitsiyasi birinchi pozitsiya yurgani 96 ming deysiz. Bu yerda mana magnitofoni, mexanik korobkasi, chexol taqilgan, korik qilingan, gazin emulyatori va mana shu tepalariga patologiya poni mana alikantara deydimi, o'sha qilingan. I video registratori mana oldi-orqa ham faqat zadnimi? Faqat zadni kamera ekan. Xo'p. Mana bu yo'llar ham ko'rinish. Kraska qanaqa deb bunda? Oldi. Mashina ishlatsa shunga qilingan, qo'ni shunga qilingan ekan. Orqada 100 talik gazlari temir. Zapas balonlari. Teni holati yaxshi deysiz. Nechta tayyor? Narxi nech pul? 9.5 ya, aka. 9.5 kelishiladi. Ha, kelishtirib beraman. Xo'p. Faqat narx puliga sotiladimi? Barter varianti kelsa bo'ladimi? Bank berishimiz mumkin, aka. Puliga yetmagan joyi bo'lsa, 3.5 ming, 4 ming puli borga bankdan pul chiqib o'radi. Ma'lumot uchun necha raqamlarga telefon qilasiz? 99 kod bilan 514 0077 0077 raqamlarga telefon qilinglar, qolgan aytilmagan ma'lumotni premium egalaridan olinglar. Berilmagan ham aytib qo'yinglar, bunchaga bermadi, buncha ko'rsa berar ekan deb. Endi baho bo'lib turibdi, telefonlar. Mashinasi kelishiladi. Kelishsin, mashinasi kelishiladi. Cobalt Namangan Norim mashina bozoridan 2014-ga 15 ekan ishlab chiqarilgan yili. Kraskasini toza dedingizmi? Petno ham yo'q. Petno ham yo'q. Tekshirib olinaveradi. Balonlari katta yo, o'zining mundaqa katta diski 17. Mashina qiynalmaydimi? Loypoycha chiqaradimi? Yo, naqrasi yo'q. Xo'p, xullas mundaqa qimmat o'zining diski. Xo'p, kraska toza deyildi. Yurgani qancha ular aka? 189 ming yurgan. Salonlari aytib o'tilganda 189 ming 984 yurgan, 190 ming yaqinlashgan. O'sha panel magnitofon avtomat korobka. Mashina ikkinchi pozitsiya yevro deb aytib o'tilyapti egalari. Haqiqatan mana rul tushib chiqadi. Yevrolarni bilasizlar, rul tushib chiqadi. I multimediali mana rul qo'yib qo'yilgan, lekin mana bitta sos tugmasi yo'q ekan. Xo'p, yana nimasi bor? Shu 3D korpus olingan, chekov qilingan uzun davrida. Kraskasini tutib ishdi. Hozir buni narxini bilamiz. Ma'qul kelsa aloqaga chiqasizlar. Xo'p, gazga qaramadik, bormidi? Temir gaz bo'ladi. Temir gaz. Narxi? 50 narga sig'i. Aka narxi nech bo'lyapti uni? 9000 dan. 9000 kelishiladi. Gazi temiri? Uchinchi pakalini. Ha, motor ochilmagan. Motor ochilmagan. Xo'p, nech pul berilmadi bugun? 8300 ga berilmadi. 8300 ga berilmadi, qo'shganga beriladi. Ma'lumot uchun necha raqamlarga telefon qilsam? 93 kod bilan 495 7555. 7555 raqamlarga telefon qilishadi va ta'sir ma'lumot o'sha raqamga olishadi. Bozoringiz bersangiz. Aha. Gentra'ni oppoqiga qiziqqanlarga marhamat. Namangan Norim mashina bozoridan oppoq rangdagi Gentra 2020 yil ishlab chiqarilgan ekan. Mashinaga birmuncha o'zgartirishlar kiritilgan. Ko'ryapsizlar, 4-chi pakalini metan gazlar qo'yilgan, injektorlik metan gazlar qo'yilgan. Xo'p, yurganda qancha dedingiz aka?
Yurgani. 71 ming. 71 ming turibdi. Kraskasi top toza, tekshirib olinadi bir qator. 4 ta balon yangi. Motor tagi zashda qo'yilgan. O'zi birinchi paytda 2 qilingan. Qo'l saloni komplekt tarzida alishtirilgan o'sha. O'zgartirish kerak. Top ko'ramiz. Mana balonlar aytib o'tganimizda yangi yaxshi holatda. Mejigar pultori ham bor ekan mashinani. Bir kasi mana 2020. Chekov taqilgan, bu yerda 3D ko'rik. Orqasini ezib varyan ekan. Bu yerda mana 100 ta ekan gazlar, 100 ta temir. Zapas balonlar yotuqlari bilan turibdi. Ko'pchilik jeltirang mana chiqib ketadi tortsa, o'shunda kasali bor. Temirga nega gazlar? Ko'rsatib qo'yaylik. 20 qo'yilgan gazlar hozir salonda ko'rsatamiz mana. Hop, ehtiyot o'tiring aka. Hop, salonlarga e'tibor berasizlar. Chexollar taqib, tirik qo'yilar sob qo'yilgan. Kamera magnitofonlar qo'yilgan ekan. Ro'la mana bunaqa multimediali ro'l qo'yilgan. Yuqorida mana video registrator, old orqa kameralar. Hop. Narx qancha so'ralyapti aka buni? Ha? Narx qancha so'rayapsiz endi buni? 12 yarim ming deb beramiz. 12500 kelishiladi. Ha, kelishiladi. Demek beçkim holatda ekan. 4 ta balon yangi, yumshoq balon, kraska toza. Salonlar ponni jihozlangan, navrotlari bor, gazlari bor. Gazni quyib nomiga yuzmisa bo'ldi. Nomiga yuzsa ham arzonroq qoldi. Generalni deb puliga nomiga yuz olaveraman. Hech qancha rancha chiqmayapti. 600 ming rancha qilyapti generalni bilan agarmlilarni. Xo'p, bermagan ham aytib qo'yinglar aka, bunchaga berma, buncha qo'shib. 18 ga hozir bermadim. 1 soat bo'ldi bu yer. Demek hozir 11800 gacha pul berildi. Bermadingiz? Naqd pul. Naqd. Ustiga nima deydi? 11800 qo'shadi, mana shu entrani oladi. Qo'shilsa beriladi. Xudo xolasi. Ma'lumot uchun necha raqamlarga telefon qilasiz? 93-li. 93 kodi bilan 690 690 55 55 66. 66 raqamlarga telefon qilinglar, qolgan aytilmagan ma'lumotda o'sha raqamlarga taqin minadigan narsa. Bechkim holatida. Avtobozorda 2014-yilda ishlab chiqarilgan Cobalt hozirda tiniq holatda turgani. Xo'p, kraskasi qanaqa aka buni? Aytib berdingiz, pitni bor, ilgi strashni yo'q. Strashni kalta yo'q, u yerda qirilgan, sirilgan joylarga chaqa-chuqa pitni o'tkazilgan. Qilingan. Xo'p, yurganini necha dedingiz? 284. 284 ming yurgan. Birinchi paysa 90 talik bo'ladi. Birinchi paysa 90 talik temir metan. 3-chi pakalini. 3-chi pakalini. Xo'p, ko'rib turganingizdek balonlar yangi, yaxshi. O'rtacha holatda nosi, razmeri adashmasam 14. O'zining zavodskoy diskasiga shu balon qo'yilgan. Yurgani mana 284904. Magnitofoni, konditsioner yo'q. Birinchi paysa bu. Bu yerda mana gazning emulyatori, chexoli. Bilasizlar, bularda mana bunaqa o'rindiqlar ham ko'tarilib tushadigan nimasi bo'lmaydi. Lekin holati chiroyli holatda, mana nimasi. Xo'p, gazi bor dedi, oldan ko'rsatib qo'yaman, orqani ochmayman. Bularda Cobalt'dan orqani ochish qiyin, sababi ana pult kaliti ochiladi. Salonni ochish imkoniyati yo'q, o'g'ragarchilik ochishcha, lekin gazini temir deb aytib o'tyapti. Egalarining gapiga ishongan holatda faqatgina oldidan reduktorni ko'rsatib qo'yaman. Bu ham o'sha haqiqatdan gazi bor yo'qligini ko'rsatish uchun mana zapravkaga ko'rib turganingizdek akkumulyator anaqa katta akkumulyator bo'lgan, 1.5 avtomobil motori, 3-chi pakalini metan reduktori. Xo'p, narxi necha pul deymiz aka buni? Narxi necha pul deylik? 2800 7800 kami qilib beriladi. Necha pul berilmadi bugun? 7300 so'rayapti, bermayapsiz. Demak, qo'shganga berasiz. Muddaoga yaqinlashib qoldi. 1-2 so'm qo'shadi, Cobalt oladi. Ma'lumot uchun necha raqamlarga telefon qilasiz? 91. 91 kod bilan 344 71 17 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni mana shu akalarimizdan olinglar. Xo'p, necha uchamsizdan? Necha uchamsizdan? Yo'q, boshqa. Captiva so'raganlarga 2012-yil ishlab chiqarilgan Captiva. Kraskasi qanaqa? Kraska toza. Toza. Kechirib olinglar. Yurgani qancha oldi? 94 ming. 94 ming probel. Bu balon yangi ekan. Ko'rib turganingizdek mana bunaqa yumshoq yangi balon. 245 ga 60 18 razmerli diska bo'ladi. Kraska toza dedingiz? Toza. Assalomu alaykum. Aka, ko'raman bu qadamda ko'rib qo'yaman. Nima tushib olasiz?
İkini üç kılın gene. 13 yıldızı çıkmayın mı yine? Ha? 13 yıldızı. Maske kadar koplarsa olay. Maske kadar koplarsa. Demek ki maşinde benzin değil yani. Üç abi onu yiyor. Üç abi onu mu attı orada? Neşte akıllı yaptı benzin rast kodtu? 10-12'de 10-12'de diye yaptı. Ege'si dostlar elinde. Ege'lerde. Maşı minyem orla ayda yaptı. Narkı çi? Narkı 16 bin. 16 bin kelisilerde. Gelişler. Eskiyi verilme dediniz. İhtiyat oturuyor mu maşın burada? 13 yarımı verilme var. Koşken gibi verilir. Malumat şu numarı zayt koyun. 99 kod bulan. 936. 910-36-45 rakamları telefon kılıyla. Korgen atılma gelme malumatı. Şu rakamını alıyla. Ozor izi versin. Kobalt'ın oppoğu 2019 20 iken işler çıkarılırken yeri. 4. payı ise mi? Ha, 4. 4. payı ise, yıldızı uşa. Kraskes hayırlarda? Kraskes eşeği de var, şopur eşeği de petno var. Şopur eşeği de petno var, koyan cahit oza. 4. balon yangi iken. Yangi. Hop, uşa, çarım koyum şu balondan. Yürgeni kança buldu? 82 mi yürüdü? Gazı var mı? Var, 90 tali gazı var. 90 tali temir, temir gazları var. Aytıp ötük yanımızdaki yumuşak, çarımko, balon. İşte 4. paysalarının diskası. Hop. 19'ya 20 iken. Yürgeni? Yürgeni... 82 mi iken. 82.115 km yürüyen main telefonu avtomatik arabası aytib o'tganimizdek mashina 4-chi payisi. Salonga 3D korpus olib qo'yilgan. Gazlari bor, 90 tali temir deb aytib o'tilyapti. Xo'p, shu akkuratni yaxshi. Nimasi? 4-chi payisasi. 2019 20 ekan, 4-chi payisi. Balon yangi, kraska faqat mana shu o'pirda ichida petno bor. Gazlari bor. Qolgan joyida kam ko'si yo'q. Narxi 10.700 kelishiladi. Kelishiladi. Ma'lumot uchun necha raqamga telefon qilasiz? 99 kod bilan 514-00-77 raqamlarga telefon qiling. Keyingi raqamlar 99 kod bilan 516-55-57 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalaridan olinglar. Bu ham bankga berilmaydi. Ha, beriladi. Demak, 4000 riyol yo'qda puli bo'lsa, bankdan pul chiqarib o'shiga. 4000 bo'lsa, qilib beraveradi. Ha, bo'laveradi. 3500 ketaveradi. Ha, 4000 bo'lsa, bu ham chiqaveradi. Demak, 3500 4000 puli bo'lsa, siz bankdan pul olib, mana shu mashinani minib qayda berishingiz mumkin. Siz nomlarga o'tadi. Keyin bankdan qilish hisobiga GAI ham arzon bo'ladi. 1 millionga form bo'ladi, nomlarga o'tib ketadi. Ha, demak, 400 mingga bo'ladi. GAI 700 ming, shunda 1 milliondan ozgina o'tadi. 1 million atrofida sirasi nomiga o'tadi, qolganini o'zi oyma-oy bankga to'lab yuboradi. Qurib yetgan ana nimaga olib. Bank bo'lgani uchun o'sha imtiyozli nima bo'ladi. Tushunarli. Do'stlar, Malibu 1ni oppog'idan 2012-yil ishlab chiqarilgan ekan. 2-chi paysa lyuklik. Yurgani qancha dedingiz? 210 000. 210 000 probeda gazlari bor. Xo'p, kraskasi qayerda? Kraska krilli kapot betida bor. Krilli kapotni betida ichiga o'tmagan ikkita detalda qolgan joylar toza tekshirib olinaveradi. Ayb yo'q. Aha, bechkim holat toza. Bir qator mashinani aylantirib ko'rsatamiz. Aytib o'tilgandek, oppoq bo'lsa ko'ryapsizlar. Xo'p. Bu yerda mana charm qo'y yumshoq balon. Balonlar yaxshi ekan, yangi. Yuqorida luki mashina, o'sha 2-chi paysa lukligidan orqa oynada. Shashlikligida. Yurgani mana 212.397, bu yerda monitor anaqasi, magnitofoni, mexanik korobka. Aytib o'tilganidek, mashina 2-chi paysa lukligidan. 3D korpus olingan, chexollar taqilgan, elektron ligirovkada, holatlarni oldini ko'rsatib qo'yaman. Gazlari bor ekan mashinani. Xo'p, bechkim holatda ekanda gaz qo'yilgan. Balon yaxshi, yangi, salon jihozlangan. Orqada mana zapas balonlari. Temir. Temir ekan, ha? Ha, temir. Gazlar ham temir. Ochmadik mayli. Mali bu hech kim skoch qo'ymasa kerak. Xo'p. Reduktor ham italyanski. Reduktorlari italyanski ekan. Hozir bir qator ko'ramiz. Xo'p. Oh.
Hop, mana injektorlik, injektorlarni ko'ryapsizlar. Italyan seriyasi, o'sha 4-chi avlod. Metan gazla qo'yilgan ekan. Hop. Narxini nechta bo'lishini aytaman. Aka, narxini nechta bo'ladi buni? Narxi 12800. 12800 kelishiladi. Faqat naqqa yo barter bormi variant? Bu variant yo'q. Variant yo'q, faqat naqqa sotiladi. Ma'lumot uchun nechta raqamga telefon qilsa? 99 kod bilan 011 67 00 raqamlariga telefon qilishadi, batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olishadi. Berilmagan deb aytib qo'ysa bo'ladi menga. Unchaki berilmagan, buncha qo'ysa beradi. 12.5 beraman. 12.5 kelishiladi. 12.5 oxiri, aha, oxiri 12.5. Ma'qul kelsa aloqaga chiqarasiz. So'raydiganlar telefon qilmay qo'yasiz. Bo'ldi. Demak, 12.5 ni pastda so'ramoqchi bo'lganlar telefon qilmay qo'yasizlar ekan. Oxirgi magazindan 12.5 ekan. Ishki bozorlarga norim mashina bozoridan Nexia 2 ko'ryapsiz, juda ko'pchilikda e'tiborini, nima deydi? E'tiborga sababchi bo'lyapti, qiziqishiga sababchi bo'lyapti mashina. Sababi yurgani kam ekan, kerasi top-toza ekan. Xo'p, birkasi 2015 ekan, tek pasport 15 16. Bronz motor 1.6. Luks konditsioner. Texnik holatlar yaxshi, mashina benzinli ekan-da. Benzin, gaz qo'yilmagan. Kirasiyasini top toza deyapsi. Texnik holatlar yaxshi, Minskga tayyor, deyarli yangi mashina. Xo'p, narxi qanaqa endi aka buni? 7800 kelishiladi. Akalar o'tib oling. Xo'p. O'zi narxini oxirida aytishim kerak edi, boshida aytib qo'yardim. 3D korpus olingan, salon jihozlangan ekan. Xo'p, bu yerda mana mexanik korobkasi, magnitofon, hammasi zavodskoy jihoz detallari bular. Nexia'larni ham ishga bozi ko'p bilaman, unda saqlangan mashinalarni nima deb qiziqadiganlari xaridorlar ko'p bo'ladi. Bo'limini zapas balon dam kiratkichlariga e'tibor berib qo'yasizlar. Zavodskoy germetiklari haqiqatdan mashina nima deydi, kam yurgan, uyda turgan mashina ekan. Xo'p, hozir nomerlarini aytaman, ma'qul kelsa egalariga aloqa chiqasizlar, bilamiz savdosi bo'ldimi yo'qmi bu mashinani. Aka, nomerni aytib qo'ying ma'lumot uchun bizga. 91 kod bilan 367 77 raqamlarga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotni o'sha raqamdan olasizlar. Aka, nechta bo'ldi bu? 58-mi? Yili nechchi? 2014 yilgi Nexia 2 5800 dollarga sotilibdi, 1.6 ekan. Xo'p, aka, qarang, bermaganingizni aytib qo'ysak bo'ladi buni? Nechta pulga bermaganingizni aytib qo'ysak bo'ladimi? Buncha bermadi, buncha qo'ssa berar ekan deb. 72 ga bermayapti. 7200 ga berilmadi. Demak, qo'shganga beriladi. Qo'shganga beriladi. Generalni avtomat bo'ladi. Aha, dokumentda muammo yo'q, so'raganiga beriladi. Uje buni bu yog'i generalni qilishdi, ana nima deydi, oformitda ham. Javonaqa qimmat emas. Ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar. Nomeringizni aytdik aka. O'sha raqamni aytdim.